yaratguvchi va hayot beruvchi Xudo gapiradimi? Bizga g'amxo'rlik qiladimi? Ha, uni tanib, bilib olishimiz uchun bizga kalom yubordi. 3,5 ming yil oldin Xudo o'z kalomini berishni boshlab, 1,5 ming yil davomida ularni yozib borishni 40 ta odamga amr etdi. Xudodan kelgan ilk bitiklar Tavrat va payg'ambarlar deb atalib, bular va Xudodan kelgan barcha kalom muqaddas bitiklar deb nom olgan. Bugungi kunda bu bitiklar muqaddas kitob deb ataladi. Muqaddas kitob Xudo va uning insoniyatga bo'lgan mehr muhabbati haqida. Bu Xudoning hikoyasi. Azalda Xudo osmon bilan yerni yaratdi. Yer shaklsiz va bo'm-bo'sh bo'lib, uni zulmat va suv qoplagandi. Xudoning ruhi suvlar uzra yurardi. Xudo yorug'lik bo'lsin dedi. Shunday ham bo'ldi. Yorug'lik ajoyib edi. Xudo yorug'likni zulmatdan ajratib, ularni kunduz va tun deb atadi. Kech kirib tong otdi. Birinchi kun o'tdi. Xudo yuqori va pastdagi suvlarni bir-biridan ajratadigan gumbaz paydo bo'lsin dedi. Xudo bu gumbazni osmon deb atadi. Kech kirib tong otdi. Ikkinchi kun o'tdi. Xudo osmon ostidagi suvlar bir joyga to'planib, quruq yer paydo bo'lsin dedi. Shunday ham bo'ldi. Xudo quruqlikni yer, bir joyga yig'ilgan suvlarni esa dengiz deb atadi. Bu ajoyib edi. Xudo yerda o't-o'lan ko'karsin, mevali daraxtlar o'sib, o'ziga xos hosil bersin dedi. Shunday ham bo'ldi. Kech kirib tong otdi. Uchinchi kun o'tdi. Xudo fasllar, kunlar, yillarni ajratish uchun osmonda yoritqichlar bo'lsin dedi. Xudo quyoshni kunduz va oyni tun uchun yaratdi. Yulduzlarni ham yaratdi. Yer yuzini yoritib tursin deb Xudo ularni osmonga joylashtirdi. Kech kirib tong otdi. 4-kun o'tdi. Xudo suv jonivorlar bilan to'lib toshsin, samoda qushlar uchsin dedi. Xudo turli-tuman o'ziga xos dengiz jonivorlari va qanotli hayvonlarni yaratdi. Ularni marhamat qilib, ko'payinglar dedi. Kech kirib tong otdi. 5-kun o'tdi. So'ngra Xudo yer jonivorlarga to'lsin dedi. Xudo turli-tuman o'ziga xos hayvon, chorva va yerda sudralib yuruvchilarni yaratdi. Ularni ajoyib ekanini ko'rdi. Xudo o'z suratimizda inson zotini yarataylik dedi. Xudo odamni tuproqdan yasab, unga hayot nafasini ufurdi. Odam tirik jon bo'ldi. Xudo odamni o'z suratida erkak va ayol qilib yaratdi. Erkakni odam ato esa ayolni momo Havo deb atadi. Xudo erkak kishi ota-onasidan ajrab, xotini bilan bir tanu bir jon bo'lsin dedi. Odam va xotini yalang'och bo'lib uyalmasdi. Xudo o'z yaratganlarning hammasi juda ajoyib ekanini ko'rdi. Kech kirib tong otdi. 6-kun o'tdi. Xudo hamma ishlarini bitirib, 7-kunda dam oldi. Xudo 7-kunni muqaddas qilib ajratdi. Egamiz Xudo Adamda bog' barpo qildi. U chiroyli va lazzatli bo'lgan mevali daraxtlarni yerdan o'stirdi. Bog' o'rtasida hayot daraxti hamda yaxshilik va yomonlikni bilish daraxti bor edi. Adan bog'iga g'amxo'rlik qilish uchun Xudo odamni u yerga joylashtirdi. Shunda Xudo amr berib,
bog'ning har bir daraxt mevasidan yeyavergin, lekin yaxshilik va yomonlikni bilish daraxtidan aslo yema. Undan yegan kuning o'lasan, dedi. Xudo odam Ato va momo Havoga hayotdan lazzatlanish uchun hamma narsa berish orqali sevgi ko'rsatdi. Xudo ilk ajdodimizga tanlash qobiliyatini ham berdi. Bu imkonni donolik bilan ishlatish uchun bergan edi. Xudo ularni o'sha daraxt mevasidan yemay, uning amriga bo'ysunish orqali hurmat ko'rsatishlarini xohlagandi. Bog'da tinch, baxtli yashash uchun ular Xudoning donoligiga ishonishi, uning hokimiyatini hurmat qilishi kerak edi. Ular baxtli va ozod hayotidan minnatdor bo'lishi kerak edi. Lekin noto'g'ri tanlov baxt keltirmaydi. Odamni yaratishdan avval Xudo farishtalarni ham tanlov huquqi bilan yaratdi. Xudo farishtalar ham, odamlar ham uni hurmat qilishini istar edi. Ko'pchilik farishtalar Xudoga itoat etib, hozirgi kunda ham uni ulug'laydi. Amrlarini bajarib, odamlarga yordam beradi. Lekin ba'zi farishtalar Xudoni rad etib, eng chiroyli farishtaga itoat etdi. O'sha chiroyli farishta mag'rurligi tufayli Xudo taxti oldida o'z o'rnini yo'qotdi. U isyon qilib osmondan haydaldi. Chunki u men taxtimni baland ko'taraman va Xudo kabi ulug'vor bo'laman, dedi. U isyon qilganidan so'ng kalomda shayton deb atalgan. U faqat Xudoga tegishli sajdani xohlaydi. O'sha sajdaga ega bo'lish uchun shayton nur farishtasi niqobida odamlarni aldaydi. Lekin uning yolg'on va soxta dinlari dard, azob va vayronagarchilik olib keladi. Shunda Xudo shaytonni mahkum qilib, sen jahannam qa'riga tashlanasan, dedi. Odam Ato va momo Havo go'zal bog'da yashardi. Shayton ilon qiyofasida momo Havo oldiga keldi. O'sha ilon Xudovand yaratgan hayvonlardan ayyorroq edi. Ilon ayolga dedi: haqiqatdan ham Xudo bog'dagi hech bir daraxt mevasidan yemanglar dedimi? Ayol javob berdi: bog' o'rtasidagi bitta daraxt mevasidan tashqari barcha daraxt mevasidan yeyishimiz mumkin. Xudo undan yemang, agar yesangiz yo teksangiz o'lasizlar, dedi. Ilon ayolga: o'lmaysizlar. Xudo biladiki, undan yegan kun ko'zingiz ochilib, Xudo kabi yaxshi va yomonni bilasiz, dedi. Kalom aytadiki, shayton yolg'onlar otasi. U ayolga Xudo haqida yolg'on gapirdi. Shunda ayol ko'rdiki, daraxt mevasi yemoqqa yaxshi, yoqimli va unga donolik berishi mumkin. U mevadan olib yedi va yonida turgan eriga berdi. U ham yedi. Shu ondayoq ko'zlari ochilib, ruhan o'lishdi. Ular yalang'ochligini angladi. Anjir bargidan o'zlariga yopinchiq yasadi. Odam Ato va momo Havo kun salqinida bog'da yurgan Xudovand ovozini eshitib, undan bog' daraxtlari orasida yashirindilar. Ular Xudo so'zi o'rniga o'zlariga ishonib, ruhan o'ldi va Xudo bilan munosabatni yo'qotdi. Xudo odam Atoni qayerdasan deb chaqirdi. Odam Ato: bog'da ovozingni eshitdim. Yalang'och bo'lganim uchun qo'rqib yashirindim, dedi. Xudo so'radi: yalang'ochligingni kim aytdi? Men yema deb buyurgan daraxtdan yedingmi? Odam Ato javob berdi: sen bergan xotin menga meva berdi va men yedim. Xudo ayolga: nima qilding? dedi. Ayol javob berdi: ilon aldagani uchun mevadan yedim.
Shunda Xudo ilonga: "Bu qilmishing uchun hamma hayvonlardan ko'proq la'natisan. Qorning bilan sudralib yurib, umr bo'yi tuproq yeysan. Sen va ayol orasiga adovat solaman. Uning zoti boshingni ezib tashlaydi", dedi. Xudo shaytonni yengish uchun ayoldan tug'iladigan najotkorni yuborish va'dasini ilk bor bu la'natda ko'ramiz. Xudo ayolga: "Homiladorligingda azob chekasan, dard bilan farzand ko'rasan, ering senga hokim bo'ladi", dedi. Odam atoga: "Xotiningga quloq solib, taqiqlangan mevadan yeganing uchun yer la'natidir. Umr bo'yi mashaqqat bilan yerdan oziqa olasan. Yer senga tikonu yantoq o'stiradi. To yerga qaytguningcha peshona tering bilan non yeysan. Tuproqdan yaralding, tuproqqa qaytasan", dedi. Anjir bargidan yasalgan yopinchiq ularning yalang'ochligini yopmadi. Shunda Xudo ularga hayvon terisidan kiyim yasadi. Kiyim yasash uchun Xudo hayvonni so'ydi. Demak, gunoh va o'lim odam ato orqali keldi. Odamlar itoatsizligini begunohning o'limi bilan qoplash Xudoning azaliy rejasi edi. Xudo bilardiki, odamlar uni rad etib, o'ziga o'zi Xudo bo'lishni xohlaydi. Bu Xudoning nazarida gunoh. Xudo gunohlar kechirimi uchun qurbon bo'ladigan najotkor yuborishni reja qilgandi. Chunki u odamlarni sevardi. So'ng Xudo odam ato va momo Havoni Adan bog'idan haydadi. Hayot daraxtiga borish yo'lini qo'riqlashga bog'ning sharqida farishtalarni va alangali qilichni qo'ydi. Odam atoni gunohi insoniyatni o'limga mahkum qildi. Ammo Xudo hikoyasida umid bor. Momo Havo o'g'il ko'rdi va "Xudoning qudrati bilan o'g'il topdim" deb ismini Qobil qo'ydi. So'ng yana o'g'il tug'ib Hobil deb nomladi. Hobil cho'pon, Qobil esa dehqon bo'ldi. Xudo belgilagan vaqtda Qobil yer hosilidan, Hobil esa qo'y so'yib Xudoga nazr olib kelishdi. Xudo Qobil va uning nazrini emas, Hobil va uning nazrini manzur ko'rdi. Qobilning jahli chiqdi. Xudo undan so'radi: "Nega bunchalik xafasan?" Nazr to'g'ri bo'lish kerak ekanligini Xudo Qobilga eslatdi. Odam ato va momo Havoning gunohini anjir bargi qoplamagandek, qonsiz nazr ham hech qachon gunohni qoplamaydi. Xudo istagandek Qobil hayvon qurbonligini keltirmadi. Bu Xudo uchun isyon edi. Qobil nazri Xudoga bo'lgan iymonini ko'rsatdi. Qobilniki esa yo'q. Xudo kalomda aytadiki, qon to'kilmasa gunohlar kechirilmaydi. Qobil Xudoga bo'ysunib hayvon qurbonligini keltirish o'rniga ukasi Qobilni aybladi. Qobil dalada Hobilga hujum qilib, uni o'ldirdi. Xudo Qobildan so'radi: "Ukang Hobil qani?" "Bilmayman, men uning soqchisimanmi?" dedi Qobil. Xudo dedi: "Nima qilding? Ukangning qoni menga yerdan faryod qilmoqda. Ukangning qoni bilan yerni bulg'aganing uchun la'nati bo'lasan." Qobil Xudo huzurini tark etdi. Uni isyoni ilk qotillik va oila buzilishiga olib keldi. Yillar o'tib odam ato va momo Havo avlodlari yerni to'ldira boshladi. Xudo ko'rdiki, yer yuzida inson qilayotgan qabihliklar ko'p. Ularning yuragi qabih niyatga to'la.
Xudo afsuslandi. Xudo o'zim yaratgan inson zotini yer yuzidan qirib tashlayman, dedi. Xudo faqat Nuhga marhamat ko'rsatdi. Nuh solih, benuqson bo'lib, Xudoga hamroh bo'lib yashardi. Xudo Nuhga dedi: odamzotni qirib tashlayman. Yer yuzini zo'ravonlikka to'ldirgani uchun ularni yo'q qilaman. Yog'ochdan kema yasab, xonalar qurgin. Ichi tashini qatronla. Kema uzunligi 137 metr bo'lib, eshigi bitta bo'lsin. Sen, xotining, 3 o'g'ling va kelinlaring kemaga kirasiz. Har bir hayvonning erkak va urg'ochisidan olib kirgin. Har bir turidan juft bo'lib yoningga keladi. Lekin halol hayvondan 7 juft olgin. Kema yasayotganda Nuh qabih odamlarga voizlik qilib, Xudoni rad etganlar yo'q bo'ladi, derdi. Hamma Nuh va Xudoning so'zlariga kulardi. Lekin Nuh va uni oilasi Xudoga ishonib kemaga kirdi. Xudo eshikni yopdi. Qirq kechayu 40 kunduz Xudo yerga yomg'ir yog'dirdi. Yer ostidan suvlar otilib chiqib, yer ustida suv ko'paya boshladi. Suvlar ko'payib kema suza boshladi. Nihoyat suv yer yuzidagi hamma narsani, hatto tog'larni qopladi. Butun tirik jon o'ldi. Qushlar, chorva, sudraluvchi hayvonlar, odamlar hammasi to'fonda qirildi. Yer yuzini suv 150 kun qoplab turdi. Nuh va kemadagi har bir tirik jonga Xudo g'amxo'rlik qildi. Xudo yer uzra shamol estirgan edi. Suv pasaya boshladi. Suv yer yuzidan kamayib borardi. Kema Ararat tog'i ustida to'xtadi. O'simliklar yana o'sa boshlagandi. Xudo Nuhga aytdi: sen va birga bo'lgan butun tirik jon kemadan chiqsin. Ular kemadan chiqishdi. Nuh qurbongoh qurib, Xudoga qurbonlik keltirdi. Xudo Nuhning oilasini marhamat qilib, uvali juvali bo'linglar, yer yuzini to'ldiringlar, dedi. Oziqa uchun o't o'lan berganimdek, endi hayvonlarni ham yemish qilib beraman. Ammo kimki odam o'ldirsa, o'z hayoti bilan to'lov to'laydi. Zero har bir odam Xudo suratida yaralgan. Xudo dedi: mana sen va sendan keyingi avlod bilan men ahd tuzaman. Endi hech qachon barcha jonzot to'fondan qirilib ketmaydi. Ahdimning ramzi sifatida bulutlarda kamalak hosil qilaman. Yer ustida bulut paydo bo'lganda kamalakni ko'rasiz. Men ham ko'raman va ahdimni esda tutaman. Butun jahonning tili bir edi. Nuhdan so'ng ancha avlod o'tib, odamlar o'rta sharq yerlariga kelib joylashdi. Ular bir-biriga yer yuziga tarqalib ketmaslik va o'zimizga nom chiqarish uchun shahar va minora quraylik, dedi. Bu Xudoning ko'payib dunyoni to'ldiringlar degan amriga qarshi edi. Ular qurmoqchi bo'lgan minora quyosh, oy va yulduzlarga sajda qilish uchun edi. Odamzod Xudoga emas, uning ijodiga sajda qilishni tanladi. Xudo ular qurayotgan shahar va minoraga qaradi. U dedi: mana odamlar bir bo'lib ish boshlabdi. Ularning tili ham bir xil, xayoliga kelgan ishni qila oladilar. Pastga tushib tilini chalkashtiramiz, toki bir-birini tushunmasin. Xudo ularning tilini chalkashtirdi va shahar qurilishi to'xtadi. Shahar Bobil, ya'ni chalkashuv deb ataldi. Odamlar yer yuzi bo'ylab tarqalish uchun Xudo tillarni ko'paytirdi. Buyuk to'fondan 400 yilcha o'tib, Ur shahrida yashovchi Ibrom degan odamga
Xudo zohir bo'ldi. Xudo unga dedi: o'z yurting, qarindosh urug'laringni tark etib, men ko'rsatadigan yerga bor. Sendan buyuk xalq vujudga keltiraman. Seni barakalayman, nomingni ulug' qilaman. Seni duo qilganni barakalab, la'natlaganni la'natlayman. Barcha xalqlar sen orqali baraka topadi. Ibrom Xudo aytganday chiqib Kanon yeriga keldi. Xudo Ibromga zohir bo'lib, shu yerni avlodingga beraman, dedi. Osmondagi yulduzlarni sanay olsang, sanab ko'r. Sening avloding ham shunday behisob bo'ladi. Ibrom farzandsiz bo'lsa ham Xudoning va'dasiga ishondi. Xudo uni ishonchi uchun solih deb bildi. Ibrom dedi: Xudovand, bu joyga ega bo'lishimni qanday bilaman? Xudo dedi: mana bunday bo'ladi. Avlodlaring o'zga yurtda yot bo'lib 400 yil jabr zulm ko'radi. O'sha yurt xalqiga qul bo'ladi. Lekin men u xalqni hukm qilaman. So'ng 4-avlodda katta boylik bilan bu yerga qaytadi. Ibromning xotini Sorayning yoshi o'tardi-yu, farzand ko'rmasdi. Soray Ibromga dedi: Misrlik cho'rim Hojardan bolali bo'ling. Uning bolasini o'zim bolam deb hisoblayman. Ibrom rozi bo'ldi. Ibrom Xudoni sevsa ham Xudo Soraydan farzand berishiga ishonchi komil emasdi. Hojar Ibromga Ismoilni tug'di. 13 yildan so'ng keksa Ibromga Xudo yana zohir bo'lib dedi: Men qodir Xudoman. Men ko'rsatgan yo'ldan yur. Senga ko'p xalqlar otasi, ya'ni Ibrohim, Sorayga esa Malika, ya'ni Sora deb ism beraman. Sorani marhamatlab, undan ham senga o'g'il beraman. Sora xalqlarning onasi bo'ladi. Ibrohim Xudoga: Ismoil sening oldingda yashasa edi, deb yalindi. Xudo dedi: Istagingni tushundim. Men uni ham barakalab, naslini ko'paytiraman. Undan buyuk xalq kelib chiqadi. Arab xalqi Xudo Ibrohimga Ismoil haqida bergan va'dasining amalga oshganidir. So'ng Xudo dedi: Soraning o'g'li va uning kelgusi nasli bilan men abadiy ahdimni davom ettiraman. Shundan so'ng Sora Ibrohim o'g'li Ishoqni tug'di. Ishoq ulg'aygach, Xudo Ibrohimning iymonini sinadi. Xudo Ibrohim deb chaqirdi. Labbay dedi Ibrohim. Xudo dedi: Suyukli yagona o'g'ling Ishoqni olib Maryoh yeriga borgin. Men senga ko'rsatadigan toqqa chiqib, uni qurbonlik qilib kuydir. Ibrohim erta tongda turib Xudo aytganday o'g'li Ishoq bilan yo'lga tushdi. 3-kuni Ibrohim belgilangan tog'ni uzoqdan ko'rdi. Ibrohim qurbonlik kuydirish uchun o'tinni olib Ishoqqa berdi. Qo'liga cho'g' va pichoqni olib birgalikda toqqa chiqishdi. Ishoq Ibrohimdan so'radi: Ota, bizda cho'g' va o'tin bor, lekin qurbonlik uchun qo'zi qani? Ibrohim dedi: O'g'lim, qurbonlik qo'zisini Xudo o'zi beradi. Shunday qilib, ular Xudo Ibrohimga aytgan joyiga borishdi. U yerda Ibrohim qurbongoh qurib, o'tin qaladi. Ishoqni bog'lab, qurbongohga o'tin ustiga yotqizdi. Ibrohim pichoqni qo'lga olib, o'g'lini bo'g'izlashga shaylandi. Shu on Xudo farishtasi samodan Ibrohim, Ibrohim dedi. Ibrohim labbay dedi. Xudo dedi: To'xta. Endi men bilamanki, sen Xudodan qo'rqasan.
yagona o'g'lingni mendan ayamading. Ibrohim orqasiga qarab, u yerda shoxlari butaga o'ralib qolgan qo'chqorni ko'rdi. Ibrohim qo'chqorni olib o'g'lining o'rniga qurbonlikka keltirdi. Ibrohim ishonardiki, Xudo Ishoqni o'limdan tiriltirib bo'lsa ham Ishoq haqidagi va'dasini bajarardi. Ibrohimning iymonini ko'rib Xudo dedi: "Naslingni ko'kdagi yulduzlardek ko'paytiraman. Barcha xalqlar naslingdan baraka topadi, chunki menga itoat etding." Shunda Ibrohim va'da etilgan najotkor uning naslidan chiqishini tushunib quvondi. Ibrohimning sinalishi Xudo, ya'ni samoviy ota, butun olam uchun o'zining yagona suyukli o'g'lini qurbon qilishining ramzi edi. Ishoq keyinchalik Yoqub va Esov ismli farzand ko'rdi. Va'da berilgan naslni davom ettirishga Xudo Yoqubni tanlab, uni Isroil deb atadi. U 12 ta o'g'il ko'rdi. O'g'illardan biri bo'lgan Yusufni akalari qullikka sotishdi. Lekin Xudoning g'amxo'rligi bilan u Misrda Firavnning o'ng qo'li bo'ldi. Yusuf xudojo'y bo'lib akalarini kechirdi. Butun qavmini Misrga ko'chirib ochlikdan qutqardi. Isroil nasli deyilgan Ibrohim, Ishoq va Yoqubning oilasidan 70 kishi Misrga ko'chdi. Xudo Ibrohimga aytganidek, bir kuni Misr ularni qul qiladi. Isroil nasli ko'payib Misr yerini to'ldirdi. Lekin Yusufni bilmaydigan yangi Firavn tashvishga tushdi. Firavn misrliklarga dedi: "Isroil xalqi, ya'ni ibroniylar bizdan ham ko'payib ketdi. Keling, donolik bilan yo'l tutamiz. Agar yanada ko'payishiga yo'l qo'ysak, jangda dushmanimizga qo'shilib bizga qarshi chiqishi mumkin." Shunda misrliklar ibroniylarni qul qilishdi. Beshafqat nazoratchilar ularni og'ir ishlar bilan qiynardi. Shunga qaramay Isroil xalqi borgan sari ko'payar edi. Firavn ibroniy doyalarga dedi: "Ibroniy ayollar tuqqan qiz farzandlarini qoldirib, o'g'il farzandlarini o'ldiring." Bir ibroniy ayol o'g'lini 3 oy yashirdi. So'ng uni qatron qoplangan savatga solib, daryo bo'yidagi qamishzorga qo'yib ketdi. Firavnning qizi daryoda cho'milishga keldi. Qamishzordagi savatni ko'rib, uni ochdi. Ichida yig'layotgan bolani ko'rdi. Unga rahmi kelib dedi: "Bu ibroniylar bolasi." Bolani olib o'z o'g'lidek o'stirdi. Uni suvdan olingan deb ismini Muso qo'ydi. Shu tarzda Muso Misr shohligining merosxo'ri bo'lishi kerak edi. Muso ulg'ayib qullikdagi xalqi ibroniylar oldiga keldi. U bir misrlik ibroniy qulni urayotganini ko'rdi. Muso hech kim ko'rmayapti deb o'ylab, misrlikni o'ldirdi va jasadini ko'mdi. Firavn qotillik haqida eshitib, Musoni o'ldirmoqchi bo'ldi. Shunda Muso Midyon yeriga qochib ketdi. 40 yildan so'ng o'sha Firavn o'ldi. Isroil xalqi qullikdagi azobdan faryod qilishdi. Xudo ularni eshitdi. Xudo Ibrohimga bergan va'dasini amalga oshira boshladi. Muso cho'ponga aylandi. Cho'lda podasini boqib yurgandi. Birdan bo'ta alangasida Xudo farishtasi unga zohir bo'ldi. Bo'ta yonardi-yu, lekin yonib tugamasdi. Muso hayron bo'lib, "Borib ko'ray-chi, nega bo'ta yonib tugamayapti?" dedi. U yaqin kelganda Xudo bo'tadan "Muso, Muso" deb chaqirdi. "Labbay" dedi Muso. Xudo dedi: "To'xta. Poyabzalingni yech. Muqaddas yerda turibsan. Men sening otangning Xudosiman. Ibrohim, Ishoq
va Yoqubning xudosiman. Musa Xudoga qarashga qo'rqib yuzini berkitdi. Xudo: men xalqim chekkan azobni ko'rdim, faryodini eshitdim, ularning qayg'usini bilaman. Men ularni Misrliklar qo'lidan qutqarib, sut va asal oqib yotgan yurtga olib borgani keldim. Endi Musa, xalqimni Misrdan chiqarishing uchun seni Firavnning oldiga yuboraman, dedi. Musa: men kimmanki Firavnning oldiga borsam, sening xalqingni Misrdan olib chiqsam, dedi. Isroil xalqiga meni ota-bobongiz xudosi yubordi desam, ular kim u deb so'rasa, men nima deyman? Xudo Musoga dedi: men doim bo'lgan Xudoman. Ularga meni yoningizga yuborganni nomi men borman deb aytasan. Muso Xudoga: ey Rabbiy, men yaxshi gapira olmayman. Men duduqlanib sekin gapiraman, dedi. Lekin Xudo: insonga til ato qilgan kim? Men emasmi? dedi. Akang Harun gapga chechan. U orqali gapirasan. Nima aytish yoki qilishni senga o'zim o'rgataman. Misrda Firavnga mo'jizalar ko'rsatasan, lekin uni tosh yurak qilaman. U xalqimni ketishga ruxsat bermaydi. Firavnga ayt, Xudovand aytadi: Isroil mening to'ng'ich o'g'lim, uni qo'yib yubor, menga sajda qilsin. Agar qo'yib yubormasang, to'ng'ich o'g'lingni o'ldiraman. Musa va Harun Firavnga buni aytishdi. Hamda Isroil Xudosi deydi: xalqimni qo'yib yubor, deyishdi. Lekin Firavn: egangiz kimki unga quloq solsam, men uni bilmayman, Isroilni qo'yib yubormayman, dedi. Musa Xudodan so'radi: nega meni yubording? Firavnga sening nomingdan bordim, lekin sen xalqingni ozod qilmading. Xudo javob berdi: men egangizman. Ibrohim, Ishoq va Yoqubga qudratli Xudo nomi bilan zohir bo'lganman. Xudo o'zini Misrda najotkor ega sifatida ko'rsatishini Musoga tushuntirdi. U misrliklarga hamma yagona Xudoga sajda qilish kerakligini isbotlaydi. So'ng Xudo Muso va Harunga dedi: Firavn oldiga bor, tayoqni olib Misr suvlari tomon uzat. Muso va Harun Xudo aytganiday daryoga tayog'ini urdi. Suv butunlay qonga aylandi. Baliqlar o'lib, daryo sasidi. Misr bo'ylab misrliklar suv icha olmay qoldi. Xudo Musoga dedi: Firavnga ayt, Xudovand shunday deydi: agar xalqimni menga sajda qilishi uchun qo'yib yubormasang, butun yeringni qurbaqaga to'ldiraman. Lekin Firavn rad etdi. Shunda Misrni qurbaqalar bosib ketdi. Ular odamlarning uyida, yotog'ida, idish-tovog'ida yurardi. Firavn Musoni chaqirib dedi: Xudodan qurbaqalarni yo'q qilishini so'ra, men xalqingni qo'yib yuboraman. Lekin ofat to'xtagandan so'ng Xudo aytganiday Firavnning yuragini tosh qildi. Xudo Misr yeriga ofatlar yuborar. Firavn esa ofat to'xtatishni so'raganidan so'ng Isroil xalqini qo'yib yuborish va'dasini buzardi. Xudo Misr yeri changini burgaga aylantirdi. Ular odam u hayvon ustida yurardi. Misr sehrgarlari Firavnga: bu Xudoning ishi, deyishdi. So'ng Xudo misrliklarga pashsha galasini yubordi. Misr chorvasini nobud qiladigan dahshatli ofat ham yubordi. Lekin Isroil xalqining chorvasi o'lmadi. So'ng Muso Firavn oldida kulni osmonga sochgandi. Barcha misrliklar va ularning hayvonlarida chipqon chiqdi. So'ng Xudo Misrga shiddatli do'l yuborishini ogohlantirdi. Xudo so'ziga ishonganlar xizmatkor va chorvasini uyiga olib kirdi. Lekin Xudo so'zini mensimaganlar
olib kirmadi. So'ng do'l yog'ib yashin chaqnadi. Ekin u daraxtlar, tashqaridagi xizmatkor u hayvonlar nobud bo'ldi. Faqat Isroil xalqi yashaydigan yer Go'shenda do'l yog'madi. So'ng Xudo butun Misrga chigirtka yubordi. Ular hamma joyni qoplab, yer qop-qora bo'lib ketdi. Do'ldan qolgan o't o'lanni yeb bitirdi. Butun Misrda hech qanday yashil maysa qolmadi. So'ng Xudo butun Misrni 3 kun zulmatga qopladi. Odamlar bir-birini ko'ra olmas, uydan chiqa olmasdi. Lekin Isroil xalqining uylarida yorug'lik bor edi. Shunda ham Firavn xalqini qo'yib yubormadi. Musoga do'q qilib, "Oldimdan yo'qol, ko'zimga ko'ringan kuniyoq o'lasan" deb do'q urdi. Muso javob berdi: "To'g'ri gapirding. Endi yuzingni hech qachon ko'rmayman." So'ng Xudo Musoga dedi: "Men Firavn va Misrga yana bir ofat keltiraman. Shundan so'ng u mening xalqimni aniq quvib yuboradi." Bu ofat butun Misrdagi to'ng'ichlarga, taxt egasi Firavnning to'ng'ichidan to tegirmon ishchisining to'ng'ichigacha o'lim keltiradi. Butun Misrda hech qachon bo'lmagan va bundan so'ng bo'lmaydigan faryod ko'tariladi. Isroil jamoasiga aytgin: "Egamiz shunday demoqda: har bir xonadon nuqsonsiz bir yashar erkak qo'zi olsin. 4 kundan so'ng butun Isroil jamoasi kechki payt qo'zini so'ysin. Hisob o'tidan bir tutamini qo'zi qoniga botirib, uni eshik romining yonlari va tepasiga surting. Hech kim tonggacha uydan tashqariga chiqmasin. O'sha kecha go'shtni biror suyagini sindirmay olovda pishirib yeng. Bu men egangizga bag'ishlangan fisiq qurbonligi. Unda xamir turishsiz non yeng. Men Misr bo'ylab o'tib, ham odam, ham hayvonning to'ng'ichini o'ldiraman. Men egangiz Misrning barcha xudolarini hukm qilaman. Eshik romidagi qon xavfsizlik belgisi bo'lib, uni ko'rganimda jon oluvchi farishtani uyingizga kiritmayman. Men sizni chetlab o'taman. Bundan so'ng har yili buni xotirlab, xamir turishsiz non kechasi egamizning fisiq qurbonligini nishonlang." Isroil xalqi Muso va Harun orqali Xudo aytganidek qilishdi. Bu yarim tunda sodir bo'ldi. Egamiz Misrdagi hamma to'ng'ichlarni, Firavn to'ng'ichidan tortib zindondagi asirning to'ng'ichigacha, hatto chorvaning birinchi bolasini ham o'ldirdi. Tunda Firavn, uning xizmatkorlari va barcha misrliklar uyg'ondi. Misrda buyuk faryod ko'tarildi. Chunki o'lim bo'lmagan xonadon yo'q edi. Lekin eshik romiga qo'zi qoni surtilgan uy ahli omon qoldi. Firavn tunda Muso va Harunni chaqirib, Isroil xalqini uyg'otib, "Bu yerdan keting, aytganingizdek borib egangizga xizmat qiling" dedi. Misrliklar ibroniylarni Misrdan tezroq chiqib ketishini yolvorib, "Agar tez ketmasangiz biz o'lib ketamiz" deyishdi. Misrliklar ketayotgan ibroniylarga hatto tilla, qimmatbaho toshlar ham berdi. Millionlab isroilliklar podayu chorvasi bilan chiqib ketdi. Xudo Ibrohimga aytgandek, Ibrohim nasli qullikda bo'ldi. 4-avlodida ozod bo'lib, mol-mulk bilan chiqib ketdi. Xudo to'ng'ichim deb atagan bu o'lkan xalq Misrni tark etib, sahro bo'yida to'xtadi. Xudo Musoga dedi: "Tez orada Firavn
Isroilliklar sahroda adashib qoldi deb o'ylaydi. U sizni ta'qib qiladi, chunki yuragini tosh qilaman. Lekin men shuhrat qozonib, Misrliklarga egangizligimni ko'rsataman. Xudo aytganidek, Firavn va uning xizmatkorlari nega Ibroniy qullarini qo'yib yubordik deyishdi. Firavn Misrning barcha jang aravalarini, o'zining otliq va piyoda qo'shinini olib, Qizil dengiz bo'yida joylashgan Ibroniylarni ta'qib qildi. Ibroniylar Misrliklarni ko'rib qo'rqib ketishdi va Xudovandga faryod qilishdi. Shunda Musa xalqqa dedi: "Qo'rqmang, joyingizdan qimirlamang. Bugun Xudo sizni ozod qilishini ko'ring. Bugun ko'rgan Misrliklarni endi ko'rmaysiz. Xudovand siz uchun jang qiladi." Xudo Musoga dedi: "Tayog'ingni dengiz ustiga uzatib, dengizni ajrat. Isroil xalqi dengiz o'rtasidagi quruq yerdan kesib o'tsin." Musa shunday qildi. Xudovand kuchli sharq shamolini estirib, dengiz suvini ikkiga bo'ldi. Dengiz suvi ikki tomonda devor kabi turardi. Isroil xalqi dengiz o'rtasidagi quruq yerdan o'tdi. Firavnning otlari, jang aravalari va otliqlari Ibroniylarni ta'qib qilib quruq yerdan bora boshladi. Lekin Xudovand Misr lashkarini vahimaga solib, jang aravalari g'ildiraklarini tushirdi. Aravalar yurmay qoldi. Ular qochaylik, Ibroniylarning egasi ular uchun kurashmoqda dedi. Xudo Musoga dedi: "Qo'lingni dengizga uzat." Muso qo'lini uzatdi. Suv o'z joyiga qaytdi. Misrliklar qochishga urindi, lekin Xudo ularni mag'lub qildi. Firavn lashkari, jang aravalari va otlarini suv qoplab, barchasi nobud bo'ldi. Lekin Isroil xalqi dengiz o'rtasidagi quruq yerdan o'tib ketdi. Xudoning qilgan buyuk mo'jizasini ko'rgan Isroil xalqi Xudodan qo'rqib, unga va Musoga ishondi. Misrdan chiqib biroz vaqt o'tgach, Isroil xalqi shikoyat qilib, Musoga: "Bizni sahroda o'lish uchun olib chiqding. Bizda suv ham, oziqa ham yo'q" dedi. Xudo buyuk inoyatini ko'rsatib, ularga suv berdi. Xudo dedi: "Men osmondan sizlarga non yog'diraman. Har tong uni yig'ib olasizlar." Xudo shunday qildi. Ular bu nonni manna deb atadi. Bu xalq Sinay tog'i atrofida joylashdi. Birdan tog'da momaqaldiroq bo'lib, chaqmoq chaqdi. Qalin bulut orasidan kelgan baland karnay ovozi xalqni larzaga soldi. Xudo toqqa olov ichida tushib keldi. Tog' qattiq silkindi. Xudo Musoni tog' cho'qqisiga chaqirib: "Men sizni qullikdan, Misr yeridan olib chiqqan egangiz Xudoman" dedi. Xudo 10 ta amrni aytib, tosh lavhaga yozdi. "Mendan boshqa xudolarga sajda qilmang. But yasamang, unga sajda qilmang va xizmat qilmang. Egangiz Xudoning ismini behuda tilga olmang. Shabbat kunini muqaddas deb rioya qiling. Ota-onangizni hurmat qiling. Qotillik qilmang. Zino qilmang. O'g'irlik qilmang. Qo'shningizga qarshi yolg'on gapirmang. Qo'shningizni xotiniga yo uning mulkiga ko'z olaytirmang. So'ng komillikka erishtiruvchi bu muqaddas qonunlarni odamlar buzganda nima qilish kerakligini Xudo ko'rsatdi. Xudo dedi: "Tuproqdan qurbongoh yasab, unda menga qurbonliklar keltiring va men sizni marhamatlayman. Qon gunohingizni qoplaydi va men sizni kechiraman." Yahudiylar deb atalgan Isroil xalqi 40 yildan so'ng va'da qilingan yurt Kanonga kirdi. Afsuski, Kanon xalqi egam Xudoni tan olmay, Isroil xalqiga qarshi kurashdi. Lekin Xudo Ibrohim, Ishoq va Yoqubga va'da qilgan yurtda
yahudiylarni himoya qildi. Qurbonliklar qilish va sajdani boshqarishga Xudo ruhoniylarni tayinladi. Yilda bir marta oliy ruhoniy xalq bilan Xudoni ajratib turadigan muqaddas parda orqasiga kirib, Xudoning huzurida xalqning gunohi uchun qurbonlik keltirardi. Xudo xalqqa payg'ambarlar orqali gapirardi. Yillar o'tib Xudo tanlagan Davud Isroil podshohi bo'ldi. U Xudo ko'ngliga mos odam edi. Isroil xalqi gunoh qilganda Xudo payg'ambarlar orqali ularni ogohlantirardi. Agar shunday davom etsa, o'zga xalq ularni yerini bosib olishiga yo'l qo'yardi. Shunga qaramay, Isroil xalqi Xudoga itoat qilmay, uning qonunlarini rad etib, payg'ambarlarni o'ldirardi. Nihoyat 800 yillik itoatsizlikdan so'ng Isroil o'z yurtidan chiqarilib, Osuriya va Bobil xalqiga asir bo'ldi. Shunda ham Xudo payg'ambarlar orqali ularga gapirardi. Xudo yahudiylarni tavbaga chaqirib, gunohkor uchun keladigan najotkor haqida gapirardi. Payg'ambar Miho najotkor qaysi shaharda tug'ilishi va uning barhayotligini bashorat qilib, Baytlahimdan Isroilni boshqaradigan zot chiqadi. U azaldan bor va barhayotdir, dedi. Xudo keladigan najotkor shoh Davud naslidan bo'lishini ochib berdi. Keladigan najotkorni e'lon qilib, odamlarni unga yo'l hozirlaydigan elchi haqida Xudo malak payg'ambar orqali aytdi. Zakariya bashorat qildi. Ey Quddus xalqi, mana shohing kelyapti. U odil va kamtarin. Najot ham unda. U ho'tikka minib kelyapti. Shoh Davud najotkorning o'zi u bilan non yegan yaqin do'stlaridan biri uni sotishini bilardi deb aytgan. Bu sotqinlik esa 30 kumush tangaga amalga oshirilishini Zakariya yozib o'tgan. Ishoya orqali Xudo aytdiki, keladigan najotkorni kaltaklab yuziga tupuradilar. Davud qatl yo'lini shunday bashorat qilgan. Najotkorning qo'l oyog'i teshiladi-yu, biror suyagi sinmaydi. U, ey Xudoyim, nega meni tark etding deb aytadi. Odamlar uni masxaralab deydi. Xudosi uni qutqarishiga u ishonardi. Davud najotkorning suyaklari bo'g'imidan bo'shaydi. Unga ichishga sirka beradilar. Uni azoblovchilar qurra tashlab, uning kiyimini bo'lib oladi deb yozgan. Ishoya najotkorning kaltaklanib badbashara bo'lgan yuzini ko'rganlar hayratda qoldi deb aytgan. Xudo kitobida bashorat qilingan. Bir kun Davud avlodi, Quddus xalqi o'zlari nayza sanchigan najotkorga qaraydi. Bularning bari najotkor kelishidan 100 yillar avval kalomda yozilgandi. 70 yillik asirlikdan so'ng Xudo o'z xalqini Isroilga qaytishiga yo'l ochdi. Ularning oz qismi qaytdi, lekin boshqa yerdagi yahudiylardek ular ham o'zga xalq boshqaruvida yashadi. 500 yildan so'ng Rim Isroilni boshqargan vaqtda Davud avlodlari Yusuf va Maryam turmush qurishni rejalashtirdi. Lekin ular birga bo'lishdan avval Maryam muqaddas ruhning kuchi bilan homilador bo'ldi. Xudoning farishtasi Yusufning tushida zohir bo'lib, Maryamni xotinlikka olishdan qo'rqma. Uning bolasi muqaddas ruhdan bo'lgan. Bu bola Xudoning o'g'li. Bolaga najotkor deb anglatuvchi Iso ismini qo'y. Chunki u o'z xalqini gunohdan qutqaradi, dedi. Ishoya bokira qiz o'g'il tug'adi. Uning ismini Immanuel qo'yishadi deb bashorat qilgan. Immanuel Xudo biz bilan deganidir. Yusuf va Maryam ro'yxatdan o'tish va soliq to'lash uchun Baytlahimga bordi. U yerda Maryam to'ng'ich o'g'li Isoni tug'di. Shu zayl bashorat bo'yicha shoh Davud avlodi Iso Baytlahimda tug'ildi. Baytlahim yaqinida cho'ponlar tunda suruvni qo'riqlardi. Ularga farishta namoyon bo'ldi.
Xudo ulug'vorligidan ular vahimaga tushdi. Farishta dedi: "Qo'rqmang, hamma xalqlar uchun shodlik xushxabarini olib keldim. Najotkor tug'ildi. U Rabbimiz Masihdir." Iso ulg'ayib, kuch va donolikka to'lar, Xudo inoyati ostida yurardi. U Xudoni mamnun qilar, odamlarni unga mehri oshardi. Iso 30 yoshlarda bo'lganida Yahyo cho'mdiruvchi sahroda "Tavba qiling, yuragingizni Xudoga tayyorlang" deb voizlik qilib odamlarni suvga cho'mdirardi. Bashoratga ko'ra, najotkorni e'lon qiladigan elchi Yahyo edi. Iso Yahyoning oldiga suvga cho'mgani keldi. Yahyo Isoni ko'rib, "Mana dunyo gunohini oluvchi Xudo qo'zisi" dedi. Iso ham suvga cho'mdirildi. Suvdan chiqishi bilan osmon ochilib, Xudoning ruhi kaptar shaklida Isoning ustiga tushib keldi. Osmondan "Bu mening sevikli o'g'lim, undan mamnunman" degan ovoz keldi. So'ng Iso 40 kun cho'lda bo'ldi. Momo Havoni gunohga boshlagan shayton Isoni ham vasvasaga soldi, lekin Iso gunoh qilmadi. Nihoyat shayton Isoni baland toqqa chiqarib, dunyoning butun shohligini unga ko'rsatdi. Shayton: "Menga tiz cho'kib sajda qilsang, bularning barini senga beraman" dedi. Iso: "Yo'qol mendan shayton. Egang Xudoga sajda qil va faqat unga xizmat qil deb yozilgan" dedi. Xudoning o'g'li Iso yerda inson kabi yashab, bizdek vasvasaga duch keldi, lekin gunoh qilmadi. Odam atoning qilgan xatosini Iso qilmadi. Bu esa Iso odamzodning najotkori bo'lishiga munosibligini ko'rsatadi. Va'da qilingan najotkorligini Iso ko'p ishlar va mo'jizalar orqali ko'rsatdi. To'y bazmida u suvni sharobga aylantirdi. 38 yil shol bo'lgan odamga shifo berdi. Mahov odam Isoni ko'rgach tiz cho'kib, "Rabbi, agar istasangiz meni poklay olasiz" dedi. Iso qo'lini cho'zdi, unga tegib, "Poklan" dedi. Shu onda u shifo topdi. Iso tug'ma ko'r odamni shifoladi. 12 yil bedavo kasallikdan azob chekkan ayol qo'lini cho'zib Iso kiyimiga tegdi. Iso unga: "Qizim, ishonching seni qutqardi. Eson omon bor" dedi. Har xil kasallikka chalinganlarga Iso shifo berardi. Iso 12 kishini ortidan yurishga chaqirdi. Ularga yovuz ruhlarni quvib chiqarishga hokimiyat berib, Xudo shohligini voizlik qilish, shifo berish uchun yubordi. U hamma joyda tanildi. Olomon uni eshitish va shifo olish uchun kelardi. Yig'ilgan haloyiq och qoldi. Bir bolada non va baliq bor edi. Iso ularni olib duo qildi. U mo'jizaviy tarzda ko'paydi. Hamma to'yib 12 savat ortib qoldi. Lekin Iso aniq Xudodan ekanligiga odamlar yana tasdiq so'rardi. Ular Xudo sahroda ajdodlarimizga osmondan non, manna bergan dedilar. Iso: "Xudo sizlarga osmondan tushiradigan non hayot beruvchi nondir" dedi. Odamlar: "Bizga doim shunday nonni berib turgin" deyishdi. Iso dedi: "Men hayot noniman. Oldimga kelgan sira och qolmas. Menga ishongan hech qachon chanqamas." Iso ko'p azob chekishi, rad etilib o'ldirilishi, lekin 3-kuni o'limdan tirilishini bashorat qildi. Iso ta'limini ko'p taqvodorlar va siyosiy hokimlar rad etdi. Lekin Nikodim ismli farzi
tunda Isoning oldiga haqiqatni izlab keladi. Iso unga: "Kim yuqoridan tug'ilmasa, Xudo shohligini ko'ra olmaydi", dedi. Nikodim so'radi: "Keksa odam qanday qilib onasining qorniga yana kirib qayta tug'ila oladi?" Iso dedi: "Tanadan tug'ilgan tana, ruhdan tug'ilgan esa ruhdir. Yuqoridan tug'ilish kerak deganimga hayron bo'lma. Bu qanday bo'ladi?" so'radi Nikodim. Ruhiy haqiqatni bilmay diniy ta'lim bergani uchun Iso uni koyidi. So'ng Iso ruhiy tug'ilishni tushuntirdi. Xudo olamni shunchalik sevdiki, o'zining yagona o'g'lini berdi. Unga ishonganlar halok bo'lmasin, balki abadiy hayotga ega bo'lsin. Xudo olamni hukm qilishga emas, uni qutqarish uchun o'g'lini dunyoga yubordi. Hukm shuki, odamlar nurdan ko'ra zulmatni a'lo ko'rdi, chunki ularning ishlari yovuzlik edi. Xudo o'g'liga ishongan abadiy hayotga erishadi. O'g'lini rad etgan hayot ko'rmay Xudo g'azabiga uchraydi. Nihoyat Nikodim tushunib ishondi. Begona bir samariyalik ayolga Iso dedi: "Kim men beradigan suvdan ichsa, umrbod chanqamaydi. Bu suv unda buloqday abadiy hayot sari jo'shib oqadi." Ayol dedi: "Men bilaman, Masih keladi va bizga hamma narsani ma'lum qiladi." Iso ayolga dedi: "Men o'sha Masihman." Keyinchalik Iso: "Kim menga ergashishni istasa, o'zidan kechsin", deb ta'lim berdi. Inson butun dunyoni egallab, o'z jonini yo'qotsa, bundan qanday naf ko'radi? Ochko'zlikdan qoching. Mol mulkning ko'pligi hayot mazmuni emas. Xazinangiz qayerda bo'lsa, qalbingiz ham o'sha yerda bo'ladi. Oliy ruhoniy va farziylar yig'ilib, "Endi nima qilamiz?" deyishdi. Bu odam mo'jizalar qilishni davom etsa, hamma unga ishonib ketadi. So'ng rimliklar hokimiyatimizni bekor qiladi. Iso esa hokimiyat bilan ta'lim berardi. U ma'batga kirib, "Mening uyim ibodat uyi, siz uni qaroqchilar iniga aylantiribsiz", deb savdo sotiq qilayotganlarni quvib chiqardi. U shunday ta'lim berdi: o'g'ilga ishongan abadiy hayotga ega bo'lishi Xudoning irodasidir. Men uni o'limdan tiriltiraman. Lekin orangizdan ba'zilar bunga ishonmaydi. Iso boshidan kim unga sotqinlik qilishini bilardi. Iso tufayli xalq ikkiga bo'lindi. Ko'p bosh hukmdorlar unga ishonardi. Biroq farziylar tufayli buni tan olishmasdi, chunki diniy yig'ilishdan haydalishdan qo'rqishardi. Ular Xudo maqtovidan ko'ra inson maqtovini yaxshi ko'rardi. Ko'plab diniy boshliqlar Isoni o'ldirish payiga tushdi, lekin xalqqa Isoning ta'limoti yoqqani uchun qo'rqishardi. Iso: "Men olamning nuriman. Menga ergashgan zulmatda yurmaydi, balki hayot nuriga ega bo'ladi", deb ta'lim berardi. Unga ishonganlarga: "Men aytgandek yashasangiz, haqiqiy shogirdlarim bo'lasiz. Haqiqatni bilib olasiz va u sizni ozod qiladi. Faqat o'g'il sizni chindan ham ozod qiladi. Men eshikman. Xudoga men orqali kelgan najot topadi. Men yaxshi cho'ponman. O'z qo'ylarim uchun jonimni fido qilaman. Qo'ylarimni taniyman, ular menga ergashadi. Ularga abadiy hayot beraman. Mening qo'limdan ularni hech kim tortib ololmaydi", dedi. 3 yillik ta'limotidan so'ng Iso shogirdlarini minilmagan ho'tikni olib kelishga yubordi. So'ng unga mindi.
Iso Quddusga yaqinlashgach, olomon ko'rgan barcha buyuk ishlar uchun quvonib, Xudoni ulug'ladi. Ular tasanno, egamiz nomidan kelayotgan shoh baraka topsin, falakka tinchlik va shon sharaf bo'lsin deb hayqirardi. Iso shaharga qarab yig'ladi. Chunki xalq uni va'da qilingan najotkor deb hali ham tan olmasdi. 12 shogirddan biri Yahudaning ichiga shayton kirib, u oliy ruhoniylar bilan Isoni tutib berish yo'lini gaplashdi. Isoni xalqdan yashirincha tutib berish vaqti va joyini ko'rsatish uchun ular Yahudaga 30 kumush tanga va'da berdi. O'limi yaqinlashganini bilib, Iso fisiq taomiga shogirdlarini yig'di. Iso nonni olib duo qildi. Uni sindirib dedi: "Olinglar, bu sizlarga fido qilingan tanam. Shu tarzda meni xotirlanglar." Kosani oldi, shukrona aytib, ularga uzatdi va hamma ichdi. Bu gunohlar kechirimi uchun to'kiladigan qonim. Shu orqali yangi ahd kuchga kiradi. Sizlarga aytay, otam shohligida siz bilan yana sharob ichadigan yangi kungacha sharob ichmayman. Iso dedi: "Xafa bo'lmang. Xudoga ishongandek menga ham ishoning. Otam uyida maskan ko'p. Men sizlarga joy tayyorlagani ketyapman. Joy tayyorlab sizni olib ketish uchun qaytib kelaman, toki men bilan bo'ling. Men boradigan joyni bilasiz, yo'lni ham bilasiz." Toma dedi: "Hazrat, qayerga borishingni bilmasak, yo'lni qanday bilamiz?" Iso dedi: "Men yo'l, haqiqat va hayotdirman. Otaning oldiga mendan boshqa yo'l yo'q." Iso shogirdlarini kelayotgan qiyinchiliklar haqida ogohlantirdi. U dedi: "Dunyo sizdan nafratlansa, bilingki, u avval mendan nafratlangan. Mendan nafratlangan otamdan nafratlangan bo'ladi." Kechki ovqatdan so'ng Iso ibodat uchun Getsemaniya bog'iga bordi. Shogirdlar uning ortidan borishdi. Iso ibodat qilib bo'lgach, ruhoniy va ulamolar u yerga uni izlab kelishdi. Ularni Iso bilan ovqatlangan Yahuda boshlab keldi. Yahuda Isoni o'pish orqali sotdi. Iso olomonga: "O'sha menman" dedi. "Menman" deyishi bilanoq ular orqaga chekinib yiqildi. Iso o'zi uni bog'lab, oliy ruhoniy oldiga olib ketishiga yo'l qo'ydi. Soqchilar Isoni masxara qilib, yuziga tupurardi. Uning ko'zlarini bog'lab, tarsaki tushirar, urar va "Qani aytchi, seni kim urdi?" derdilar. Erta tongda ular Isoni Rim hokimi Pilat oldiga olib kelishdi. Uni "Bu odam Yahudiy xalqini yo'ldan ozdiryapti" deb ayblashdi. Isoni so'roq qilgandan so'ng Pilat ulamolar va xalqqa: "Bu kishi o'limga yaragulik ish qilmadi. Uni qamchilatib qo'yib yuboraman" dedi. Lekin ular bir ovozdan: "Undan qutulaylik, uni xochga mixla" deyishardi. Xalqni mamnun qilish uchun Pilat Isoni vahshiylarcha qamchilatib xochga mixlashga buyurdi. Rim askarlari unga qirmizi to'n va boshiga tikandan toj kiydirib, "Yashasin Yahudiylar shohi" dedilar. Uni mushlab urishardi. So'ng Isoni yog'och xoch ko'tarishga majbur qilib, bosh suyagi, ya'ni oromicha Golgota degan joyga olib kelishdi. Xudo Ibrohimga uning yagona o'g'li Ishoqni qurbonlikka keltir degan joy yonida Xudoning yagona o'g'li Iso xochga mixlandi. Iso dedi: "Ota, ularni kechir. Ular nima qilayotganini bilmaydi." Isoning ikki yonida ikki jinoyatchi mixlangandi.
Davud bashoratiga ko'ra askarlar Isoning kiyimi uchun qurra tashlab bo'lib olishdi. Odamlar Isoni 3 soat kuzatib turdi. Boshliqlar Isoni masxaralab, "Agar u Xudoni tanlagani Masih bo'lsa, o'zini qutqarsin", dedilar. Yer yuzini 3 soat zulmat qoplab, Xudo hammaning gunohini unga yukladi degan bashorat amalga oshdi. Iso baland ovozda, "Xudoyim, Xudoyim, nega meni tashlab qo'yding?" dedi. Iso hammasi amalga oshganini bildi. Kalom bajo bo'lsin deb chanqadim, dedi. Askarlar Isoga sirka berdi. Masxaralab, "Yahudiylar podshohi bo'lsang, o'zingni qutqar", deyishdi. Iso sirkani tatib dedi, "Amalga oshdi. Ota, ruhimni senga topshiraman." So'ng boshini egib jon berdi. Shu on yer qimirlab, ma'batdagi parda o'rtasidan yirtilib ketdi. Iso jon berishini ko'rib, Rimlik yuzboshi, "Haqiqatdan bu odam Xudoning o'g'li", dedi. So'ng askarlar Isoning ikki yonidagi ikki o'g'rining oyoqlarini sindirdi. Askarlar Isoni o'lganini ko'rib, uning oyoqlarini sindirmadi. Ulardan biri Isoning biqinini nayza bilan teshdi. Undan qon bilan suv oqib chiqdi. Shu tarzda kalom amalga oshdi. Uning hech bir suyagi sinmaydi va o'zlari nayza sanchiganga qaraydilar. Isoning izdoshlari Yusuf va Nikodim muattar moddalar surtilgan kafanga Isoning jasadini o'rab qabrga qo'ydilar. So'ng Yahudi boshliqlar talabiga ko'ra Rim askarlari qabrni muhrlab qo'riqlashdi. 3 kundan so'ng yer qattiq silkinib, Xudo farishtasi qabr og'zidagi toshni ag'dardi. Askarlar qo'rqib qochib ketishdi. Iso izdoshlari qabrga kelib, ag'darilgan toshni ko'rib hayron qoldi. Yorqin kiyimda ikki zot zohir bo'lib, "Nega tirikni bu yerdan qidiryapsiz? U tirildi. U xochga mixlanishi, 3-kuni qayta tirilishi haqidagi uning gaplarini eslang", deyishdi. Shunda ular bu gaplarni eslashdi. O'sha kuni kechasi Iso shogirdlariga zohir bo'lib, "Sizlarga tinchlik bo'lsin", dedi. Ular arvohni ko'ryapmiz deb o'ylab qo'rqib ketishdi. Iso dedi, "Qo'l oyoqlarimga qarang, bu menman. Meni ushlab ko'ring. Arvohda men kabi tana va suyak bo'lmaydi. Sizlarga aytganimdek, Muso qonuni, payg'ambarlar kitobi va Zaburda men haqimda yozilganlar amalga oshishi kerak edi." So'ng ularga tushuntirdi. Kalomda yozilganki, Masih o'lib 3-kun tirilishi, tavba orqali gunohlarning kechirilishi haqidagi xabar uning nomi bilan barcha xalqlarga vaz qilinishi kerak. Sizlar buni ko'rdingiz. Iso o'zining tirikligini dalili sifatida ko'plarga zohir bo'lardi. So'ng shogirdlariga, "Borib barcha xalqlarga xushxabar yetkazing", deb amr berdi. 40-kun Iso ularga, "Muqaddas ruh ustingizga tushib, sizga kuch beradi. Quddusda, Yahudiya, Samariya va dunyoning eng chet yerlarida men haqimda guvohlik berasiz.
So'ng ularning ko'z oldida Iso ko'tarilib, bulutlar ichra g'oyib bo'ldi. Oq kiyimli ikki zot zohir bo'lib, ularga: "Nega osmonga qarab turibsiz? Iso osmonga qanday ko'tarilgan bo'lsa, shunday qaytib keladi", dedi. Iso shogirdlari najotkor Masihning o'limdan tirilganini dunyo bo'ylab va'z qilib suvga cho'mdirishardi. Ular odam ato orqali gunoh va o'lim, Iso orqali esa kechirim va tirilish kelganini kalomda ko'rsatardi. Ular Isoni najotkorim va Rabbim deb qabul qilganlar bir kun yangi tanaga ega bo'lib, Isoni qarshilash uchun bulutlarda ko'tariladi deb o'rgatardi. Xudoning so'zi aytadiki, Iso yerga zafar qozongan shoh va adolatli hakam bo'lib qaytadi. U shohlar shohi va hukmdorlar hukmdoridir. Falakda oq otlardagi qo'shin uning ortidan boradi. Bashoratga ko'ra, Iso Zaytun tog'i ustida turadi. Tog' ikkiga bo'linib, Masih yer yuzini boshqaradi. Ammo 1000 yildan so'ng shayton xalqlarni aldash uchun yana chiqadi. Lekin osmondan olov tushib, shaytonga ergashganlarni yutib yuboradi. Nihoyat yolg'onchi shayton olov ko'liga tashlanib, u yerda kecha-yu kunduz abadiy azoblanadi. So'ng barcha o'lganlar Xudoning buyuk oq taxti oldida turib, ismi hayot kitobida yozilmaganlar olov ko'liga tashlanadi. Lekin yangi yer va osmonda Xudo o'z xalqi bilan bo'ladi. Xudo ularning ko'z yoshini artadi. U yerda o'lim, azob, ko'z yosh yoki dard aslo bo'lmaydi. Avvalgilar o'tib ketdi. Quyosh nuri ham kerak bo'lmaydi. Chunki Xudo va qo'zi ulug'vorligi ularga nur bo'ladi. Ular abadul abad hukm suradilar. U yerda hayot daraxti bo'lib, hech qanday la'nat qolmaydi. Iso chanqagan kelsin, hayot baxsh suvdan ichsin deb chorlayapti. Mana, men tez kelaman. So'zlarimga itoat etganlar baxtlidir. Mening so'zimni tinglab, meni yuborganga ishongan o'limdan abadiy hayotga o'tib hukm qilinmaydi. Bu siz uchun Xudoning hikoyasi. Yaratguvchi va hayot beruvchi Xudo bizga g'amxo'rlik qilishini eshitdingiz. Siz ham uni tanib bilishingiz mumkin. Ammo Xudo muqaddas bo'lib, unga eltuvchi birgina yo'l bor. U yagona Xudo. Faqat unga sajda qilishingizni istaydi. Odam ato va momo Havo kabi Xudoning boshqaruvsiz yashashga harakat qilib gunoh qildik. Muqaddas kitob aytadiki, Xudoning faqat bitta qonunini buzsangiz ham gunohkorsiz. Dindor bo'lish yoki savob ishlar orqali Xudo istagan muqaddaslikka erishib bo'lmaydi. Siz gunohkor bo'lib Xudodan ayrilgansiz. Lekin Xudo ojizligingizni tushunib, o'z o'g'lini o'rningizga o'lim jazosini olishga yubordi. Kalom aytadiki, gunohning evazi o'lim, Xudoning in'omi esa Rabbimiz Iso Masihdagi abadiy hayot. Najot bu sovg'a. Unga o'z kuchim bilan erishdim deb maqtana olmaysiz. Injildagi Yuhanna kitobining 3-bobida Iso farzi Nikodimga aytganidek, siz ham abadiy hayotga ega bo'lib, Xudo bilan yashashingiz uchun ruhan tug'ilishingiz kerak.
Buning uchun Isoni hayotingizga taklif qilib, gunohlaringizni kechirishini so'rang. Xudoning farzandi bo'lish va Isoni najotkorim deb tan olish uchun shunday duo qiling. Yaratgan mehribon Tangrim, oldinga gunohlarim bilan keldim. Gunohlarim uchun yuborgan yagona qurbonlik qo'zisi Iso Masihni Rabbim va najotkorim deb qabul qilaman. Rabbim Iso, o'z ruhing bilan hayotimga kir. Qalbimni o'zgartir. Hayotimni yangila. Menga abadiy hayotni sovg'a qilganing uchun minnatdorman. Amin. Endi Xudoni yanada yaqinroq bilish uchun quyidagilarni bajaring. Xudoga tez-tez ibodat qiling. U sizga o'z kalomi orqali gapirishiga quloq tuting. Xudoni va uning kalomini sevuvchi odamlar bilan uchrashing.